Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem İslam marifeti kürsetuğunun muhlislere. Kur'an-ı Kerim'de en kop mevzuda kilediyen ayetlerden bittesi bugün mumun için en muhum dualar kabul buluşluğu için ve Allah'ın huzurunda yakın bulup mükerrem buluşluğumuz için ulug' bir fazilat taqvo haqida inshaalloh bugun suhbat qilamiz. Bugungi suhbatimizga O'zbekiston musulmonlari idorasi masjidlar bo'limi mudiri Rahimberdi Domla Rahmonov hamda Hazrati Imom Jomi masjidining imomlari Habibulloh qori Abdurazzoqov tashrif buyurganlar. Ko'rsatuvimizni ham Qur'oni Karimni taqvo haqidagi oyati bilan boshlaymiz. Va inshaalloh baqadir imkon tafsir qilamiz. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ Sadaqallahul azim. Rahim bir damla mana Allah subhanahu wa taala aytibdi ki butun bashariyatga ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Sizlarni bir odam bilan havodan yaratdik va turli xil elatlar va ja'alnakum shu'uban va qabaila turli xil elatlar millatlar qilib yer yuziga taratdik. Li ta'arofu bir-biringlar bilan do'stlashinglar, bir-biringlarni taninglar deb. Endi Alloh taolo insoniyatga baho beryapti. Inna akramakum indallohi atqakum. Sizlarni Allohning huzurida mukarramlaringiz, eng ulug'laringiz, Allohga muqarrablaringiz bu taqvodorlaringiz. Taqvo degan nima degan? Taqvo so'zi arabiy so'z bo'lib saqlanmoq, ehtiyot bo'lmoq. Viqoyatun so'zidan olingan bo'lib, mana shu saqlanish mu'minning eng go'zal fazilati. Gunohdan, ma'siyatdan, Alloh taolodan, Allohning huzuridan, rahmatidan, mag'firatidan yiroq qiladigan ishlardan yiroq bo'lishlik bu mu'minning taqvodorligi bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalomdan so'rashdi sahobalar. Jumladan Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu so'radilar: "Ya Rasululloh, man akramun nas?" Odamlarning eng ikromlisi, hurmatlisi kim deb so'raganlarida atqohum dedilar. Taqvodorrog'i dedilar. Ya'ni ilmlirog'i demayaptilar. Saxovatlirog'i demayaptilar. Ibodat boyrog'i ham demayaptilar. Qarang, bu yerda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam eng hurmatli mu'min taqvodor mu'min deya marhamat qildilar. Taqvodorlik bu insonning fazilati, lekin shu bilan birgalikda Allohni beradigan marhamat. Chunki bu fazilatni Alloh taolodan payg'ambarimiz alayhissalom ham so'rardilar. Allohumma inni as'aluka al-huda wat-tuqo wal-ifaf. Parvardigor, sendan hidoyatni so'rayman, taqvoni so'rayman, poklikni so'rayman deb Alloh taolodan Rasul akram sallallohu alayhi va sallam imamul muttaqin, taqvodorlarning imomi bo'lishlari barobarida yana ham Alloh taolodan taqvoni so'ramoqdilar. Ra'sul hikmati mahafatulloh dedilar payg'ambar alayhissalotu vassalom. Hamma hikmat, tartib, intizomni boshi Allohdan qo'rqishlik. Ota bobolarimizni uyida ilgari qulf bo'lmagan, do'konida qulf bo'lmagan, Xudodan qo'rqqan, ajralishlar bo'lmagan, bir-biriga muhabbati bo'lgan, silay rahimni uzishlikdan qo'rqqan, hammasi shu taqvoga bog'liqda. Demak, Alloh taolo bandasiga taqvo martabasini berar ekan, bandani ijtimoiy hayotida muammolar kelib chiqmaydi. Yaxshiroq ta'rif qiladigan bo'lsak, demak, hozir siz aytganingiz kabi
bizning ota bobolarimiz taqvodor insonlar bo'lgan. Taqvoning fazilati ularni hayotida noshariy ishlar bo'lmagan. Bo'lmagan. Haromlardan saqlangan. Haromlardan saqlangan. O'zingiz aytib turibsiz, oilaviy ajrimlar, o'g'irlik, umuman jabr zulm bunaqangi holat jinoyat jinoyat bo'lmagan. Chunki payg'ambar alayhissalom aytadilar: "Atammukum aqlan akhwafukum lilloh." Shundoq. Eng aqlligilar Xudodan qo'rqadiganinglar dedilar. Eng ko'p qo'rqadiganinglar deyaptilar. Bundan kelib chiqadiki, garchi chopon kiyib kun o'tkizgan, bo'z mato kiygan, oyog'i kalishdan boshqa narsani ko'rmagan, yelkasi ketmon ko'targan, loysuvoqli, loytomli uylarda yashagan shu ota-bobolarimiz juda aqlli odamlar bo'lishgan. Ko'zi to'q bo'lgan. Allohdan qo'rqishgan. Ko'zi to'q bo'lgan. O'sha iymonni rioyasini qilishgan. Demak, mana shu taqvodorlik, Allohdan qo'rqish boshqa fazilatlarni mujassam qilgan. Alloh taolo aytayaptiki, Qur'onda mana sura Qofda har bir so'zlagan, talaffuz qilgan so'zingizni farishta yozib turadi oldingizda. Yolg'on gapirish mumkinmi? Yozib turibdi. Ertaga Allohning oldida javob beradi. Yolg'on to'xtagan joyda taqvo paydo bo'ladi, taraqqiyot bo'ladi. Hazrati Abu Bakr bir kuni tillarini cho'zib turgan ekanlar qo'llari bilan. Bu holatni Hazrati Umar ko'rib, nima qilyapsiz deb so'rasalar, hazallazi awradani al mawarid. Meni oboradigan joyga oboradigan shu dedilar. Inson tili bilan mu'min bo'ladi. Kalimani aytadi. Qur'on o'qiydi, zikr qiladi, Allohga muqarrab bo'ladi. Biz mana shu birgina yanglish tilimiz bilan iymondan mahrum bo'lamiz. Ma'siyat botqog'iga tushamiz. Qarangki, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir ayolni kelib maqtashdi. Kechalari ibodat qiladi, bedor, kunduzlari ro'zador, ibodatda tengi yo'q, lekin bitta aybi bor, tili yomon. Tili yomon. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hiya finnar dedilar. U ayol do'zaxiy ayol dedilar. Qarang, tilida taqvosi yo'q ekanki, tilida parxezkorlik, ehtiyotkorlik, tildan sodir bo'ladigan gunohlardan tiyilish yo'q ekanki, ibodatda naf bo'lmayapti. Innama yakhshalloh min ibadihi al-ulama deb Allohdan taqvo qilib qo'rqadiganlar olimlar deyapti. Demak, taqvo qilish uchun ilm o'rganish kerak ekan. Ilm. Albatta. Alloh taolodan qo'rqadi kimki o'sha narsani bilsa, Allohning buyukligini, azamatini, oxiratda hisob va kitob borligini bilgan odam qo'rqadi. Imom G'azzoliy aytadilar, bir xonada bir bola o'ynab turibdi. Xonani bir qovog'idan ilon chiqdi. Bola hali ilonning zararini bilmaydi-da. Borib qo'lini cho'zib o'ynamoqchi bo'ladi. Bir mahal eshikdan otasi kirib kelib qoldi. Yugurib borib bolani ko'tarib, bolani ham ehtiyotini qilyapti, o'zini ham ehtiyotini qilyapti. Ota nimaga ehtiyot bo'ldi-yu, bola o'zini nega ehtiyot qilmadi? Bolada ma'rifat yo'q. Yo'q, hali yosh. Ya'ni o'shani zararidan bilim yo'q, xabardorlik yo'q. Otada xabardorlik bor, ilm bor. Ilonning zarari zahmatidan xabari bo'lganligi uchun o'zini ehtiyot qilyapti. Demak, bugun gunohdan tap tortmayotgan, bugun ma'siyatdan o'zini chetga olmayotgan, birovlarga zulm, zahmat qilayotgan odamlar o'sha zulm, zahmat va gunoh ma'siyatlarning oqibati nima ekanligini o'ylab ko'rmayapti. Bilmaydi. Bilmayaptilar. Demak, bilish kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الله تعالى aytibdiki taqvo qilgandek ham haqiqiy qo'rqinglar haqiqiy qo'rqishni aytaylik, mana haqiqiy qo'rqqan odam mana taqvodorman men deyishi mumkin yoki zohiriy amallarda haqiqiy qo'rqqan odam qanday bo'ladi? Darhaqiqat Alloh taolo ushbu oyatda mu'min bandalardan haqiqiy taqvo ila taqvo qilishni talab etmoqda. Bu yerda Alloh taolo taqvoni amr sig'asi bilan keltirmoqda. Ya ayyuhallazina amanu ittaqulloh. Qo'rqinglar. Bu ittaqulloh taqvo qilinglar deb bu yerda endi vojib darajasi. Taqvo qilish, gunohdan butkul saqlanish ashobga sal og'irdek tuyuldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga kelib, qanday qilamiz? Bizning toqatimiz
yetadimi? Gohida bizdan xatolar, gunohlar sodir bo'lib qoladi. Ittaqulloha haqqo tuqoti. Haqiqiy taqvo ila taqvo qilinglar deb Alloh taolo qat'iy amr qilmoqda. Keyin Alloh taolo bunga qo'shimcha taxfif, yengillatish ma'nosida Alloh taolo aytdiki, fattaqulloha mastata'tum. Ya'ni imkon qadar, toqatingiz yetgani qadar taqvo qilinglar deb Alloh taolo yuqoridagi qat'iy tarzda talab etgan taqvo qilishni Alloh taolo bandalarga sal yengillatmoqda. Endi sahobalarga shu yerda ham aytib qo'yilik. Sahobalarga shu oyat tushganda endi haligi aytganingizdek qo'rqib ketdilar, lekin mana shu yerda bir nozik masala bor, shuni qo'shib ketaylik. Vara bor. Vara. Vara masalan bu fattaqulloha mastatotum, Alloh harom qilgan narsalardan qaytinglar degan oyat tafsirda beribdi ko'p tafsirlarda. Ya'ni Alloh harom qilgan narsalardan qaytish kerak. Ya'ni bu degani qo'lingizdan kelgancha saqlaninglar, taqvo qilinglar degani mana qo'limdan kelmadi deb harom ishni qilaverish degani emasda. Shunday. Lekin vara shubhalardan ham qaytishlik. Vara bu taqvodan oliy daraja. Oliy o'sha sahobalarda bo'lgan, ya'ni muboh narsalardan ham ehtiyot bo'lishga. Hazrati Umar aytadilar, agar biz bir ish qilmoqchi bo'lsak, 20 ta foyda va hammasi halol. Lekin bittasida shubhamiz bor. Bitta shubha uchun 19 ta haloldan voz kechamiz degan ekanlar. Mana bu vara bo'ladi. Ya'ni shubhalardan da taqvo qilish bu varani darajasi bo'ladi. Endi shu Allohdan qo'rqish deganda bir kishi haqiqiy taqvodor bo'ladi qachon? Bir narsa harom, birovga zulm qilish harom, o'g'rilik harom. Mana biz hozir aytyapmiz, Qur'onni mana qori o'qib beryaptilar. Bo'ldi, musulmon odam, bu o'g'rilik harom ekan, yolg'on harom ekan deb o'sha soat to'xtasa taqvodordi. Masalan, bilib olib shuni qilaversa qanday taqvo bo'ladi? Endi domla Allohga bo'lgan qo'rquv bilan Allohdan boshqaga bo'lgan qo'rquvning juda katta farqi bor. Allohga bo'lgan qo'rquv insonga muhabbatni beradi. Masalan, kim Allohdan qo'rqsa, bu qo'rquvning ketida muhabbat bor. Yaxshi ko'rganligi uchun qo'rqayapti. Allohdan boshqa narsadan qo'rqishining ketida nafrat bor. Payg'ambar alayhissalom aytadilar, "Man xofa Alloha ta'ala, xofahu kullu shay'in." Kim Allohdan qo'rqsa, undan hamma narsa qo'rqadi. "Va man xofa g'ayrallohi ta'ala." Kimki Allohdan boshqa narsadan qo'rsa, xawafahu Allohu min kulli shay'in. Hamma narsadan Alloh taolo qo'rqadigan qilib qo'yadi. Qo'rqoq. Bir narsa pir etsa, yuragi ham shirinlaydigan bo'lib qoladi. Demak, ota-bobolarimiz g'ururi osmon, gerdayib yurishi bu bekorga emas. Shunday bir hayot o'tsiganki, bolalardan ham gap eshitmagan. Ro'zg'oridan gap chiqmagan, o'zini biror bir harakatidan bir nomaqul holat sodir bo'lmagan. Shuning uchun gerdayib yurgan, Xudodan qo'rqqan. Alloh taolo mana shu qo'rquvning natijasi ularni qalbiga muhabbatni bergan. Kim ko'p Allohdan qo'rqsa, demakki o'sha odam shunchalik ko'p Allohni yaxshi ko'radi. Ilgari onalarimiz hovlini sipirganda suvdan ilgari vodoprovodlar bo'lmagan, unaqa hozirgidek o'tmishda ariqdan suv ichgan hamma. Ming yillab. Shu ariqdan suv ichganda ariqqa yomon chiqindi tashlashlik, ariqqa yomon narsalarni, najaslarni tashlashlik gunoh bo'ladi degan. Shu bilan to'xtab, ming yillab ariqlarga ota-bobolarimiz hech qachon chiqindi tashamagan, suv ham pokiza turgan. Agar suv pokiza tursa, tabiat pokiza turadi. Mana bugungi kunda ekologiya eng muhim masala hozir. Alohida majlislar bo'lyapti. Tabiat toza turishi ham, jamiyat toza turishi ham, nasl toza bo'lishi uchun ham taqvo kerak-da. Xudodan qo'rqqanda. Hozir ba'zi birlarga Alloh taolo shunday debdi, buni qilmang. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday dedi deganlar, buni qilmang desa, eshitmaganday turadi. Bu demak iymonni zaifligini yoki iymonni yo'qligini bildiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر
يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Albatta Alloh taolo ushbu oyatda Taloq surasini 4-5 oyatida marhamat qiladi. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh taolo uni ishini oson qiladi. Oson qiladi. Har bir ishda boshida taqvo qilsa, hattoki Husayn Zanjoniy aytadilar. Kimning ishining boshida taqvo bo'lsa, o'sha ishining barakasini tillar vasf qilishda charchab ketadi deydilar. Ya'ni savdodami, dehqonchilikdami, kasbikordami, sanoatdami, har bir ishda agar taqvo, niyatimizda taqvo bo'lsa, hattoki mana qarang, payg'ambar alayhissalom biror bir mahsulot ishlab chiqaruvchi odam ishlab chiqaradigan mahsulotini bir kun, bir kecha qimmat bo'lishini ichidan o'tkizsa, bir qimmat bo'lsa, bir foyda ko'rib qolardim deb. Alloh taolo uning duosini ham ibodatini ham qabul qilmaydi. Musulmonlarga qiyin qilishmasligi. Foyda ko'rsa bitta odam foyda ko'radi, lekin minglab odam zarar ko'radi. Demak, o'sha ishni boshida niyatimiz ham, amalimiz ham, maqsadimiz ham poklik ila taqvo bilan bo'lsa, Alloh taolo o'sha ishni bizga yengil, oson qilib qo'yadi. Va Alloh taolo aytadiki, zalika amrullohi anzalahu ilaykum. Demak, bu Allohni sizlarga nozil qilgan amri farmoni bu. Demak, bu qat'iy Allohni bizga marhamati bu, amri bu. Alloh taolo yana aytadiki, "Va man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi." Taqvodor bo'lgan holimizda Allohdan mag'firatni so'rasa, keyin kechiradi. Gunoh qiladi baribir inson. Taqvodor kishi ham gunohi sag'iralarni qilib qo'yadi. Albatta, xato qiladi. Alloh taolo. Endi ana shu saqlanishligimiz, taqvo fazilatimiz bilan Alloh taolo gunohlarimizni o'zimiz gunohimizni istig'forni so'ramasak-da Alloh taolo kechirar ekan. Kechiradi. Hattoki payg'ambar alayhissalom aytadilar, banda tutgan ro'zasi bilan, o'qigan namozi bilan, qilgan sahovati bilan kechirilmaydigan ba'zi bir gunohlarini halol mehnat ila charchab xorib qolgandagi holatini ila Alloh taolo mag'firat qilar ekan. Demak, bu maqomimiz ham, ya'ni taqvo ila qilgan mehnatdagi xorigan charchaganimiz ham gunohlarimizga mag'firat bo'lishligini mana Rasululloh marhamat qilmoqdalar. Mana Alloh subhanahu va taolo azizlar bizga yo'lni ochib ko'rsatib qo'yapti. Qur'oni Karim sirotul mustaqim, to'g'ri yo'l, eng to'g'ri yo'l, nur bu. Alloh taolo aytayaptiki, ishingizlar oson bo'lishini xohlasanglar taqvo qilinglar deyapti. Xudodan qo'rqinglar, birovni haqqiga tajovuz qilmanglar. Mana bitimlarda halol bitimlar qilinglar, qarz olsalaringiz vaqtida beringlar. Har bitta harakatda mana aytgan nikohda ham taqvo kerak, oilada ham qo'rqish kerak. Masalan, erkak kishi sog'lom bo'lib turib oilasiga qaramasligi bu katta gunoh bu. U erkak kishini nafaqasi farz bo'ladi. Albatta, har bir inson mu'min musulmonni darajasi, mavqeisi oilasi bilan qaraladi bugungi kunda. Qurib qo'ygan uyi bilan emas, topgan moli davlati bilan yoki minib yurgan ulovi bilan emas, balki uni qanday oila barpo qildi, qanday farzandlarni tarbiya qildi. Ko'chada karillab yursa-yu birovga gap bermasa, bir davra odamlarga gapdonlik qiladigan bo'lsa, oilasi nobob bo'lsa, bu o'tadimi? Bu manmanligi, odamlarga gapdonligi o'rniga tushadimi? Insonning mavqeisi, darajasi har bir insonni kim bo'lishidan qat'iy nazar oila bilan belgilanadi. Qani shu oilada o'rni qanday? Qanday ota maqomida turibdi? Uni farzandlari qanday? Demak, bizni darajamiz, mavqeimiz oilamiz bilan. Biz qanday oila barpo qildik? Qanday farzandlarni tarbiya qildik? O'sha yerda ham taqvo kerak. Taqvo albatta, bu mana shu otalik darajasida taqvo bilan farzandlarimizga ko'p nasihat qilmasak-da, o'sha nasihatni taqvo ila amalimizda, fe'limizda ko'rsatib bersak, taqvoyimizni farzandlar quloq bilan emas, nazar bilan ko'rsalar, bu inshaalloh katta fazilat. Amal qilishda mana hozir yurtboshimiz ham gapni ko'pidan ko'ra ham amal qilish kerak, mehnat qilish kerak, amal qilish kerak deyaptilar. O'zlari ko'rsatib beryaptilar-da, amaliyotga o'tishimiz kerak. Xudodan qo'rqyapmizmi? Biz o'zimizga o'zimiz savol berishimiz kerak-a, qoraka. Savol ber, Xudodan Allohdan qo'rqish nima bilan bilinadi? Alloh qilmagin degan ishni qilmaydi. Alloh bizga zarar bo'lgan narsalarni harom qilgan. Zarar bizga shu. Shuni qilmasak dunyoda ham oxiratda ham aziz bo'lamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Qarang, Alloh subhanahu va taolo nima deyapti? Ko'p kishilar mushkullarni aytishadi. Mushkul boshiga mushkul tushadi, boshqa. Alloh aytayaptiki, kim Allohdan qo'rqsa, o'sha mushkul ishlardan, kasallikmi, balomi, hammasidan chiqar yo'lni ko'rsatib qo'yadi. Alloh taolo mahrajini yana chiqarib qo'yadi va yana o'zi o'ylamagan joydan rizqini yetkizadi, rizqiga baraka beradi. Mana Rasululloh aytdilar, gunohlar sababli rizqlar kamayadi, rizqlar to'siladi dedilar. Sufyon as-Savriy aytadilar, biz bir ma'siyatni qilsak, ya'ni insonda bir ma'siyat sodir bo'lsa, uchta narsada kasri bilinadi. Jonimizda, molimizda va oilamizda, farzandlarimiz. Ya'ni o'shani kasri, bir gunohni kasri oilasida bir noqulay bir holat yuzaga keladi. Kasbi koriga talofat yetadi yoki o'zining joniga, sog'ligiga bir talofat yetadi. Misqolchalik yomonlik albatta bu ham ertaga javobgarligi bor. Ertaga qolib ketmaydi. Misqolcha yaxshiligimizni ham albatta inshaalloh buni ajrini ko'ramiz. Demak, biz taqvo ila mahraj topamiz. Alloh taolo o'zi mahraj beradi. O'sha vaziyatdan, qiyin holatdan chiqib ketish yo'lini Allohning o'zi berib qo'yadi. Oson qilib qo'yadi. Oson qilib qo'yadi. Qolaversa, Alloh taolo o'sha taqvo ila bandaning rizqiga ziyodalikni beradi. Abu Hozimning ayollari aytdilarki, qish yaqinlashdi. Qishga tayyorgarlik ko'rib, biror bir narsani olib qo'ysangiz bo'lardi, jamlab, g'amlab bahorga qadar. O'sha narsalar taqchil bo'lib, narxi ko'tarilib ketmasidan oldin deb erlariga shu gapni aytganda, agar banda oldidagi qish uchun qanday tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsa, oxirati uchun ham qanday shunday tayyorgarlik ko'rganida bormidi? Alloh taolo unga juda katta muvaffaqiyatlarni bergan bo'lardi deb ayollarni bu gaplarga iqtibos tarzida shu gapni aytdilar. Demak, biz oxiratimiz uchun nimani zaxira qilamiz? O'sha yaxshilikni. Xudodan qo'rqib qilingan yaxshi amallarimiz, bizni oxiratimiz uchun qilgan zaxiralarimiz, bularni hammasini manfaat. O'zimiz uchun, oilamiz uchun, jamiyat uchun, yori do'stlar, qo'ni qo'shni, qavmi qarindosh uchun oxiratni deb qilyapmizmi? Xudodan qo'rqib bir ishni qilyapmizmi? Demak, buni hammasi koni foyda. Allohdan qo'rqib bir ishni tark etdikmi? Demak, bu zarar, bu ziyon, bu zahmat jonimiz uchun, kasbimiz uchun, jamiyat uchun, ongi shuurimiz, qalbimiz, tafakkurimiz uchun zararmi? Demak, bundan saqlanishimiz, viqoya qilishimiz kerak. Oxiratda azob. Oxiratda azob. Mana Hazrati Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu juma xutbalariga chiqqanda ittaqulloh, ittaquloh, ittaquloh deb xutbani shu bilan tugatar ekanlar. Allohdan qo'rqinglar, Allohdan qo'rqinglar, Allohdan qo'rqinglar. Bo'ldi xutba. Endi qarang, shu Allohdan qo'rqishlik mana ahamiyat qilaylik, oilalarimizdagi ko'plar aytyapmiz. Tuppa tuzuk yoshlari bir joyga borgan, hayotni tajribasini ko'rgan yoshi katta kishilar, yosh oila buzilib ketyapti. Bolalar otasi va onasiga borishga hayron bo'lib turibdi. Ha shunda Allohdan qo'rqinglik, oila bitta oilani buzilishligi arshni larzaga keltiradi. Shundan qanday rahim kelmaydi bu onasidan, otasidan hozir tirik yetim bo'lib qolyapti-ku. Ha bu qanday mushkullarni keltirib chiqadi? Allohdan qo'rqmasdan oilalarni buzishlik. Allohdan qo'rqmaslik, o'sha gunohni ma'siyatidan qo'rqmaslik. Hazrati Ali bir kuni Qurbon hayiti jamoatiga katta bir jamoa yig'ilganda xitob qilib aytdilarki, "Al-yawma lana Eid." Bugun biz uchun bayram. Va g'odallana Eid, erta indin ham bayram. Va kullu yawmin la na'sillaha fihi fa huwa lana Eid. Va Allohga osiy bo'lmagan har bir kunimiz biz uchun bayram dedilar. Mana inson qanday yashash kerak? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما
وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ بِهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ عزيز دوملار sizlarni munavvar suhbatlaringiz uchun domla rahim berdi. Sizni qiroatingiz uchun Habibulloh qori juda katta tashakkur. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni ta'sirli qilib xalqimizning hidoyatiga sabab bo'lishligini nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.